Ana yerda yurdi, yurdi, o'tirdi, mana tandir ham rosa issiq edi o'zi. Mana endi olib ketyapti tagiga olib. Ana o'rtoqlar, pishish jarayonlarini ham ko'rsatib boraman. Joninglar sog' bo'lsin. Hozir olov ustini yopdilar. O'rtoqlar, nonlarni yopib bo'ldik. Endi dimlaymiz ozgina. Sizlar xohlagan non o'sha birlikni mashhur patirlari kelyapti. Mana olaman bilan amallab olib qolgan joylarimiz mana bunisi. Bor yo'q uchtasi kuyibdi. Shunga shuncha vahimami endi.